Qur'ondan qancha yodladingiz? Hammasini. To'liq yodlab oldingizmi? Ha. Mashalloh. Mo'tabar yigit bo'libsiz-ku. Tillo yigit bo'libsiz. Siz oltin yigit bo'libsiz. Tirik Qur'on. Mashalloh. Xatmga o'tib bera olasizmi namozda? Ha. Ha, barakallah. Siz ismingiz nima o'g'lim? Muhammad Yahyo. Muhammad Yahyo qoriding. Muhammad Yahyo qori. Qo'y barakallah. Necha yoshsiz? 7. 7 yosh, mashalloh. Qur'onni yodladingizmi o'g'lim? Qancha? Bir bor. Bir bor yodladingizmi? Allohu akbar. Hali maktabga chiqmadingiz-a? Endi chiqasiz. Maktabga chiqmasdan bir bor yodlab oldingiz. Mashalloh. Siz ismingiz kim o'g'lim? İsmim Abdülfattah. Abdul Fattoh qori. Shundaymi? Siz qancha yodladingiz? Ben 25 bor yodladim. Bu ukangizmi bu kishi? Ha. Qolib ketdingizmi ukangizni? Ha. Qachon to'lov bo'ladi? Xudo xolisa bo'lib qoladi? Ha, bo'ldi. Ha, barakalloh. Necha yoshsiz o'g'lim? 13 yaşım. 13 yosh, ha? Barakalloh.